سلام سیز لندندن بی بی سی روز به کورساتون تماشا قلیابسیز بی بی سی انگلیکلر بلن من فیروز رحیمی افغانستانده هلاکتلی هفته ملی امنیت کنگشه اوتکن هفته ده طالبلرنی هربی عملیات لرده 291 افغان اسکرنین آلمدن اوتکن خبر کلید افغانستانده ساغلق رسمیلر کرونا حالتلر پسایگن ایتریکن حیات عادی حالت که قید مگن زراعت محصولات کوپایگن خبر کلنگن فاریاب ده ویروس دیخانلر حیاتی که قنده تاثیر قلمه ده یل ده بغدای ما شکره ده بیل قمال او کزی سابقه کت ده بیل قمال افغانستان ملی امنیت کنگشینگ ایچچه اوتکن هفته ده طالبلر 32 ولایت ده 422 عملیات اوتکزب 291 افغان اسکرنین اولمی گه سبب بولگندر. امنیت کنگشه بونه 19 زل ایچی ده این قانلی هفته دیب اتگن. طالبان قاتلیکلرنه رد ایتب اولرنه حکومت ترغیبات دیب جواب قیترده. تیرونه طالبانو پا تیرو نونو سکدونه که دفغانان خلاب ترچود دیر وحشت کرده. O'tgan hafta so'nggi 19 yil ichida Taliban afg'on mardimiga qarshi katta qo'rquvni tug'dirdi. Taliban zo'ravonliklarni kamaytirib, tinchlik xususida ish olib borishini kutgandik. Buning aksiga ular zo'ravonliklarni ko'paytirdi va joriy vaziyatni qabul qilib bo'lmaydi, dedi Afg'oniston Milliy xavfsizlik kengashi so'zchisi. Shuningdek, xabarnomada Taliban zo'ravonliklarni kamaytirish jarayonida bergan va'dalarini amalga oshirishda muvaffaq bo'lmadi deb aytilgan. Lekin Taliban guruhi so'zchisi bu e'lonni keskin rad etib, tinchlik jarayonini kechiktirish uchun Afg'oniston hukumati shunday asossiz xabarni tarqatdi deb javob berdi. Guruh so'zchisi Zabihulloh Mujohidning aytishicha, afg'on kuchlariga bu qadar talafot yetkazilmagan, ayni holda o'tgan hafta jarayonida bu qadar hujum ham afg'on amniyati kuchlariga qarshi amalga oshirilmagan. Uning iddao qilishicha, bir necha viloyatda Talibonga qarshi hujum amalga oshirilganidan so'ng davlat kuchlari hujumga olingan. Fazal Ahmad yalg'iz edi. Jahon sog'liq tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, jahon bo'ylab koronavirus holatlari rekord darajada ko'paygan. Tashkilotning aytishicha, 24 soat ichida 183 mingdan ortiq yangi holat qayd etilgan. Ularning 60% dan ortig'i Shimoliy va Janubiy Amerikadan bo'lgan. Bu degani, butun dunyo bo'ylab 8.5 milliondan ortiq odam kasallikka chalinganligi tasdiqlangan. Amerika Qo'shma Ayolatlari 2.2 milliondan ortiq holatlar bilan eng yomon ta'sir ko'rgan mamlakat bo'lib qolmoqda. 50 mingdan ortiq o'limni qayd qilgan Braziliya esa keyingi o'rinda turmoqda. Tasdiqlangan holatlarning yuqori darajasi qisman jahon bo'ylab sinovlarning oshishiga bog'liqdir. Ammo ba'zi mamlakatlarda yangi holatlar ortmoqda. Janubiy Koreyaning 5-chi yirik shahri Dajon yangi holatlar aniqlanganidan so'ng jiddiy cheklovlarni kuchaytirmoqda. Jamoat joylaridagi barcha yig'ilishlar man qilingan. Olmonda sog'liqni saqlash idoralari koronavirusning soni keskin o'sganligi haqida xabar berishdi. Hukumat go'shtni qayta ishlash korxonasi va yuqori qavatli binodagi uylarda sodir bo'lgan bir nechta kasallik hollari bilan kurashayotganlarni xabar qilgan. Karantinga joylashtirilgan aholi binodan chiqishga urinayotgan paytda polis bilan to'qnashgan. Polis esa mahalga qo'shimcha kuch yuborishini aytgan. Afg'onistonda esa o'tgan 24 soatda 310 kishi virusga chalingani aniqlangan va 12 nafar olamdan o'tgan. Afg'oniston sog'liq vazirligi koronavirus hollari pasayotganini aytgan ham bo'lsa-da, mamlakat bo'ylab vaziyat oddiy holatga qaytmagan. Koronavirus qator ish sohalarini izdan chiqargan, jumladan ziroat ham bundan istisno emas. Foryoblik dehqon Abdulrahmon o'zi ham kasallikka chalingani va dalaga qaytishga majbur bo'lganini aytgan. U bilan Maymunalik xabarnigori Zohir aniq suhbatlashgan. Dehqonchilik harildi ichiga shu yil ko'p yaxshi. Bunda yaxshiki, mana shular o'zlari obida. Mana shu obi bug'doydi. Mana shu davlati bug'doydan. Ana shu bug'uzgacha shundan sepilgan. Talarni ko'rdingiz-ku. Hamma shundan. Bu ser bug'doy, davlati bug'doydan sepilgan ana shundan. Yaxshi. Bu zaminlar o'zidami yoki bu zamin mardimdan. Ana musulmonlarnikini olib ay deymiz ana. Ikkita o'kiz bor. Masadan shuni talib al qilib yuribmiz. Aytib beringki, mana hozir kasallam kelgan, kurno kelgan deb sizlarni ishlaringiz yo'q, qanday bu ta'sir tashlagan yo'qmi? Mana xabaringiz bor, meni barobar 18-19 o'zim berib shunda mahkam tutilgan edi.
ولی من شیش یعنی شپلیک چی یاد بدم بچه کلی بوراده و برگلشو دبا پا با آلم مقصد شکر خیریت تا خیریت اغزم دیچه زهر قطال امون او حاضر براز کسل راقم برا کسیز بخنده ایشکه کلیز من اوزم اومخت من شیشکه اگه ایشلب تاقتم مثلا منم بطر راق بولم اگه ایشلب تاقتم بکستا غنمت من تیر چگی برسا تمام جانوامشون دو بجلب تیر چگی برسا غنمت من با مثل بیتاب بولم مردم دیگه برمین من کنه شو امیشه شو جمعیکار شو گرب شو سخان انا ساز منم من یرگم مرابق مردم رو کوله چنگ هم میرید یا کوله چنگ یرگم من تا گپو با مثل شل شلوار کی گنم شلوار هم کی بریم نکیلن در دیقانچلی خلاص؟ اتس کردل بلا بو دیقانچلی دن یک روز غارز دیورت هستم یا که بازاردم سات هستم که بغدای سمان آن این دنبال شیریم بوده بلتردم او چیلدم بر شیریم بوده شیریم وایرل ده شوبل برو کزو پایتی که بوش کزو آلده بلدیس آخر میام شکارو کزوم شکارو کزو آلدم ام دوبال گل تو بکن تو کنم نم شنگه بیردم تو رو سخنده بو مثلا میان همیشه گوشی نونم نونم مواشیده یا کوبلام لایتا کل مدی کنچلی دیده خاطر نیم بولد دیده نیمکلاسان دیده من ایتام یا اگه شو 5 دقیقه شو کس 2 تو کس بو مسا اوزم اولم تو رسق اومقت بولمن مسا کی وشه تریاکی دای بو قنچ سیز ایسا اولاس بندن فقط منیا 2 سه من اولما 1 سن اولاد بود بولا 5 تام بر 6 تام بر بوسید و اوغلم بوسم قماگن دیدی بچالارم بوسم قماگن دیدی نما قلاسان دیدی اوتا دیدی منچا ازوب کدیدی بو میدی کی بو میدی البته بلدیز انا یو سیر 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 سایز بر می سیر بودا کوتارال انا ویل اخش شکوت بازار ای انا شنگ میم بر ای ش بو گوی گچ بر اوت سیر کوبل او بت سیپم من یا یخش خدا بیسا بر افقال تسا دنیا نو بو باینی بیرا یند بو دیقانچلیدا اولادلارز هم شو دوام یترشنی استیس ما ها شو بچلا بو ماست ده ای بیا کم یودم کی قرمای من ده شو اوغلم بو کیلنم بو برگلاشم نی برام با بلتر پولو زیده بلا بلدیز انا بو قبر سوی با و پولو با بولوی من شو زمان من بلتر اولتای دادم اولتای دگنی لنشون چا بولو کلد بو زمان دا نکرا زمان دا قانون دا دبا قان گیاب قان سخان دبا بوسا بو زمان دا نوی دا تولاس بو مثال آل میس یند بو پالیزده آسالاتن بازاردم سات هستم یکی ویده هم استفاده کنست؟ یا سات هم شکرد بایدن سات هم از قام خیش هم از یده حالا شو قرب ولترین شو کش قرگه شمین سرگردان امنان یکی بوزیزگی قرسکن هم از نی خیلی چه پول آسالال هست برلگه مثلا زحمت زیزگی لایب؟ زحمت که لایقه رو و تسمی قرمی یلیمی هم دوال ایزاپا بلد ایزاپا بلد یلده بغدای ماش قله ده بیل قمال و کزی سابقه کت ده بیل قمال و مثلا یلده میانه برلی بغدای ماش ایزاپا بیل قله ده یا بیل ایزاپا بمال فاریاب لیگ دهقان عبدالرحمن بلند ظاهر انخ صحبت لشته کرونا ویروس سیزنینگ ایشینگیزگه قنده تاثیر قلماخته و از تجربه انگیز حقه ده ویدیو آلو بیزگه یه بارین دستورمز یه سا قیت یوتیوب کانال ده هم نشر اطلاعه آدرسمز بی بی سی اوزبک افغانستان سیز لندندن بی بی سی یانگلیکلرنی تماشا قیلیاپسیز کونینگ باشقا خبرلر بوگون ارتلاب کابلنینگ دی سبز منطقه‌سیدا نامعلوم شخصلر افغانستان باش قارالاوچی ایدارسی خادملری مینگن موتورنی نشانگه آلگن قارالاوچیلیک ایدارسیگه کورا حادثده موتور ایدوچیسی داخل بو ایدارانینگ 5 خادمی اولدیرلگن رسمیلر بو کیشیلر باگرام نظارتخانسی و عدلی مرکزیگه بارایوتگان پایتده نامعلوم کیشیلرنینگ هجومیگه دوچ کلیشگن سعودی عربستانده کرونا ویروس بویچه قیود ساعت بیکار قلنده اما باشقه چکلولر سقلنب قالشه ایتل مخته رسمیلرنین تاکید لشته اقتصادی و تجارت فعالیت قیده تکلن مخته اما خلقرا سیاحتلرگه و دینی زیارتلرگه قویلگن چکلولر آلب تشلن میده اسلام دنیاسته این مقدس جایلردن بولگن مکدکی مسجدلر 3 aylik یاپلگنه دن که این قیده آجده
Deyarli 6 yil avval Malayziya havo yo'llari shirkatining MH17 uchog'i urib tushganlikda ayblangan 4 kishining mahkama jarayoni holanda qayta boshlanishi kutilmoqda. Amsterdam mahkamasida 3 Rusiya va 1 Ukrainlik ustidan ularning yo'qligida jarayon o'tadi, chunki mamlakatlari ularni topshirishni rad etishgan. Aksariyati holandliklar bo'lgan uchoqdagi 298 kishi hodisada qurbon bo'lgan. Britaniyaning Reading shahrida shanba kuni parkda pichoqlangan 3 kishini xotirlab 1 daqiqa sukut saqladi. Polis hujumni terroristik hodisa sifatida qabul qilmoqda. Ular 25 yoshli Libiya vatandoshi ustidan tergov olib borilmoqda. Hodisada yana 3 kishi jiddiy jarohat oldi. Lebanon iqtisodi inqirozda. Mamlakat puli oxirgi 6 oyda o'z qiymatining 60%ini yo'qotdi. Koronavirus tufayli kiritilgan karantin choralari iqtisodni yanada yomonlashtirdi. Hozirda ko'plab o'ziga to'q lebanonliklar uy xizmatchilariga haq to'la olmay qolganlar. Oqibatda ko'plab muhojir ishchi va xizmatchilar ko'chada qolishgan. Bu Lebanon iqtisodiy inqirozining odamlar hayotiga qanday ta'sir qilgani dalili. Ko'plab muhojir ishchilar ko'chalarda qolishgan, chunki ularning sobiq sohiblarining ularga boshqa ehtiyoji yo'q. Mobil telefon orqali aloqa ularning yagona umidi. Mana bu kishi etiopiyalik xizmatgorini tashlab ketmoqda. Vaziyat tanglashadi. U hatto qurol qo'llamoqchi bo'ladi. Shundan so'ng yana birini qoldirayotganlarini ko'ramiz. Inson haqlari faollari buni zamonaviy qullik deya atamoqdalar. Muhojir ishchilar uchun bu katta yo'qotish. Ular ba'zilari ruhiy kasallikka mubtalo bo'lganlar. Lomi Lebanonda 1.5 yildan beri ishlardi. Unga ko'ra, uni hozirda chiqindiga o'xshab ko'chaga tashladilar. 4 oydan beri maoshini ham olmagan. Lekin unga hozirda pul ham kerak emas. Faqat uyga qaytishni istaydi. Tegist ham etiopiyalik. Ishini tugatganidan so'ng elchixonaga borib, vatandoshlariga yordam beradi. Bu yerdagi ayollarning hammasi uyga ketishni istaydilar. Lekin qo'nalg'alar yopilgan. Ularni avval ishlagan uylarda qoldirishlari kerak edi. Elchixonada boshpana ham bor, lekin ular ochishmayapti. Axir bu noto'g'ri. Ya'ni valla ko'p harom. Aksincha ko'plab muhojirlarni elchixonadan ko'chirishmoqda. Lebanon hukumati joriy inqiroz sharoitida qo'ldan kelgan choralarni ko'rayotganini aytadi. Etiopiya elchixonasi o'ngida ishchilar sonini aniqlagan vaqtimiz vazirligimiz tashabbusini qo'lga olib, biz konsullik bilan hamkorlikda ularni 2 kunga mehmonxonaga jo'natamiz. Keyin biror doimiyroq boshpana topishga harakat qilamiz. Hozirda ko'plab mamlakatlarda irqchilik muammosiga e'tibor qaratilmoqda. Lebanonda muhojir ishchilarni ochiqchasiga ko'chaga tashlamoqdalar. Ular qachon uyga keta olishlarini bilmaydilar. BBC'da sport xabari. Real Sociedad'ga qarshi 2-1 g'alabasi ortida Real Madrid La Liga oliy ligida jadvalning birinchi maqomiga erishgan. Sergio Ramos va Karim Benzemalar esa gollarni urishga qodir bo'lgan. Real Madrid Barcelona bilan ayni pointga ega, biroq Real Madridning oldingi rekordi asosida birinchi o'rinda turgan. Ingliston oliy ligida esa Liverpool bilan Everton o'yinni 0-0 hisobida durang tugatdi. Liverpool bu hafta rejalangan o'yinlarni yutishga muvaffaq bo'lsa edi, qahramon bo'lishi aniq edi. Ammo bu ish bo'lmadi. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar men siz bilan xayrlashaman. Omon bo'ling.